Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, eng qadrli oila a'zolari. Do'stlar, bugun xudo xolasa 21-oktyabr 21:00 da sizlar bilan Madinada didor ko'rishtiribmiz. Hurmatli do'stlar, sizlar ham bizga o'xshab, ota-onamizga o'xshab haj safariga, umra safariga kelmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar. Aqso Travel orqali ishonchli do'stlar, kafolatli, hamma sharoitlarni qilib beradigan firma orqali kelmoqchi bo'lsangiz, nomerlarga murojaat qilinglar do'stlar. 14 kun umra safari sizga kerak bo'lsa, arzon narxlarda chiroyli qilib, O'zbekiston xohlagan nuqtasidan Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston barcha birodarlarimiz ham xizmat ko'rsatamiz do'stlar. 3 kun Madinada, 10 kun do'stlar Makkada. Hamma yo'q o'zimizdan narxini so'raganlarga 1200 dollarga hamma yo'q do'stlar komfort paketda kelasiz. Xudo xolasa videolarni kuzatishda davom etinglar. Obunachilarimiz, o'sha yerda yurgan ziyoratchi akalarimiz, onaxonlarimiz, xojonalar, xojatalarimiz barcha-barchasidan hurmatli do'stlarim, sizlarga intervyular olib, zo'r qilib videolarni qilib beramiz. Hammalarga rahmat, sog' bo'linglar, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Hurmatli do'stlarim, xudo xolasa bugun Makka mukarramada 3-uchinchi kunimiz. Umra badal qilmoqchi bo'lganlar yo'lga chiqyapsiz, xudo xolasa. Umra badal endi otasining nomiga, onasining nomiga chiroyli qilib yo'lga chiqyapsiz, xudo xolasa. Hozir 50 boshimiz mana boshlikda, To'lonboy aka boshlikda borib, miqotga, masjidga borib, 2 rakat namoz o'qib, do'stlar, ihromga kiramiz. Ihromga kirgandan keyin qaytib kelib, Ka'ba atrofida aylanib, shu umra qanday bajarilgan bo'lsa, umra badal ham xuddi shunday bajariladi, mana do'stlar. Ko'rishlar mumkin. Xudo xohlasa, o'tgan safar umrani qanaqa qilib bajarayotganimizni olishga imkon bo'lmadi kamera do'stlar. Bugun imkonini qilaman, iloji boricha ko'rsatishga. Maqsad shu keladiganlarga umra bajarish tartibini bosqichma-bosqich ko'rsatish do'stlar. Xudo xohlasa hozir borib, masjidga namozimizni o'qib, qaytib kelib kirib ko'rsataman. Hozir do'stlar, avtobus zakaz qilganmiz. Avtobus o'sha miqotga o'baradi, yo'lda yana ko'rsataman do'stlar. Avtobusni borishi, kelishi har bir odamga 5 realdan do'stlar, ya'ni 10 real. 10 realga borib kelamiz, xudo xolasa. Bizdan uzoqlashmanglar do'stlar, chiroyli qilib yana sizlarga ko'rsataman. Hurmatli vatandoshlar, mana xudo xolasa yo'lga chiqdik. Mikroavtobusda ketyapmiz do'stlar. 13 talik mikroavtobusda ketyapmiz do'stlar. 8 realdan olib ketyapti hozir, miqotga boramiz. Boramiz, kutib turadi do'stlar, namoz o'qiymiz, qaytamiz. Haramga tashab qo'yadi. 8 realga gaplashdi 50 boshimiz To'lonboy aka. Odam ko'pligidan hozir yana qidirib yurdi akalar. Yana bitta narsa, menda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, tog'larni buzib turib aka. Tekis-tekis oldiga mana domlar, uylar, mehmonxonalar qurib qo'ygan aka. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, qaranglar. Hozir kesatdi, lekin buraki qaydi. Portlatmaydi ekanda hoja aka bular. Ishonchli bo'ladi lekin. Tayqattirdi. Eng qizig'i bu zilzilaga dosh berarmikin endi bu nimalar? Bersa kerak, plan bilan qurishyapti. Mo'n qaranglar do'stlar, dash. Mo'n qaranglar. Mo'n tog'larni ustigilar tirs-tirs qurib qo'yganda, ey domlar, mo'n qarang. Tayga bog'liq. Mana do'stlar. Katta-katta mehmonxonalar bor. Bilan kelib, rahmat ketyapti. Sizlar tog'larga. Mana tepani qaranglar do'stlar. Gap so'z yo'q. Hamma hoja akalar. Shu bir akamiz ham o'zimizdan. 195.8 bilamiz nech kiradir. Boshqa 195.000 yurgan, lekin do'stlar ko'rinishi bir 700.000 yurganga o'xshaydi. Bu yerda hech kim yuvmaydi ekan mashinaga, umuman mehr bermaydi ekan. Mana changlarini qaranglar. Qizig'i yo'q ekan. 200.000 ham yurmayapti ekan. Biz O'zbekistonda 300.000 400.000 yurganlar bundan tiniq. 1 yil bo'lmadi hali. Yanvarda chiqdi deng. Nima mashina? 50.000 yurib qo'ydi. Nima mashina? Damazmi? Kiranis, olganis, takasiz ham. Pulamaydi mashina. O'chmaydi degan. Bezor 300.000 so'mlar. Mana mashinani ko'rsating. Ha, do'stlar, mana mashinani qaranglar, rishini. Mana yuraveradi shaharda. Uni yuraveradi, qizig'i yo'q. Bizda gay ishaydi. Nimaga uni? Gayi ham yo'qda bu yerda, ha? Jarima yo'q dedi, jarima. Gayi ham yo'q ekan, hurmatli do'stlar. Eng qizig'i undan ham eng qizig'i hali birorta stolban orqasida daraxt oilasi poylab ham turmaydi biro. Svetofor orqasida poylab ham turmaydi. Nexus uchlar turib olmaydi yo'llarga yengil.
Arka bagajını açıp koyuyor bana. Dünyada benim için bitmesi gerek. Akti yok. Karar yok. İyi cerimeler yok. Yol faydaları yok. Lağlar. Ha dostlar. Lekin hamma bir-birini hurmat qilyapti dostlar. Mana buni yangi kirilar qo'yib qo'yib, chi yapman. Rangni qaranglar, ikki xil rang. Ha. Ha dostlar. Odam ham kelgan juda kam, hurmatli vatandoshlar. Arablarni, mahalliy aholisini, mesni aholilarni ko'rish juda ham qiyin bo'lsa. Chevrolet Malibu'da qarab qo'ylar turishdi. Ha, hech kim asab buzilmaydi. Sekin yuradı hamma, tezlikni umuman oshirmaydi dostlar. O'zini hurmat qilarak. Signal vobshe cho'mayotgan bir-biriga dostlar. Ha? Shart aynidi ochib pistan pochog'ini tashlavermaydi ekan. Yoki eshikni ochib turib nos tupurmaydi ekan dostlar mana. Svetoforda deng? Ha, svetoforda to'xtab oldi. Mana dostlar, tog'lar boyaga aytgan gapimni dostlar, qaranglar. Chiroyli mehmonxonalar shuni tog'da chekkadan 40 turib, tirs-tirs joylashtirib qo'ygan. Gapiyo. Shahar ancha go'zal, sokin kelgan do'stlar. Oshcha shov-shuv ham yo'q. Kechirib aytaman-da aka, odam yo'q-da. Chaptirim osha tushdi. Odam juda ila kam ekan-da, haqiqatdan. Shu holanoga tushishimiz kerak edi. Soat tayda gazetaga. Akmal xol bilan. Akmal hoj bilan. Nechida ko'ramiz? Asrdan keyin. Вообще аварияны юп қопты. Бу үйме, қараңдар достар. Эх. Яшамайапты екен бір ака бунда. А, яшамайапты екен. Жаңгелер. Ильясының үйі екен. Қара достар. Шахар қараңдар. Бұл томонларда неге екен? Ішлеп шығарыш ма екен? Арқасында екен. Е, шоқ. Кабаның арқа томоны екен, а? Мен шайдан айдан қасып. Қамна айтпады, мына Al-Zayir Al-Zayir Jarval Jidda Tunnellerini karaylar dostlar Cüdeyle çıralı Taşken Piravalı tunnelle çıralı mı? Bu tunnel çıralı dostlar Bitti sağolge cevap verirler aslında Ver aslılar ya Ama karaylar karılıp gitse yer mi? Bu ne olacak ki? Bir yerde Svet için mi yedi? Ha. Gaz çıkar. Gaz yutup koyun. Metan var bir şey yutup koyun. Benzin teken satın. Benzin teken eken dostlar. 25. sesde duştum açtı, teşvir ediyor. Bize de işgilip çıkaramadık. Suları yakışırken mi? Klor plor masa gelmiş kılık olacak ki? Ana dostlar, şahar görüyorlar bu kadar özgüler. Şimdi 7 kilometre yok. Gaz olup çıkanımız için. Kaç yuramız akın önüze ki? Gaz bulanım ya. Bir çıkan düşünme yapmıyor. Dayatta karolla dostlar. Yaman köpek. Yanlışla kalır. Yorgusuzda bari kilerdir kaydı bakınca. Ha öyle yani hoca ki. Hıp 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 giderdik de. Toyota rusumli mashinalar juda ko'p ekan do'stlar, bu yerda Toyota firmasining. Karollalar. Aholi juda ila kam ekan aka, bu yerda. Ha? Bitta, ikkita chiqib qolyapti. Odam ham yo'q. Odam yo'q, masalan, maktabdan qaytayotgan bolalar ham yo'q. Shuni aytaman-da. Tipista chaqib turgan bekarchilar ham yo'q-da, eng qizig'i. Gaplashib hech kim yo'q. Faqat tozalovchilar bor. Budan tashkilatı var. Bunlar hem inastıranlar. Bana değil. Gözlerine ağırlık. Gözde kere de etmar verdiler ama yedi bizim monitörde köşede Burak adam görmedim de. Şu? Ben yazışına batırıyorum burada. Barıp kısayım. Ha burada bir namaz okul diye bir toptu. Şamda. Ha bizde aspetle hamamız karnımızın açık kalırsa. Ha bizde bugün orada cahide oho bir şaşlı praşke ha. Hammamizda. Stol ayantib chiqadi, somsalar ham bo'ladi. 10 ming 3 tadan deb qo'ying. Perevalni qurtobini aylantirardi. Uyda qurtobni yasab-yasab perevalni sotar deb qo'ying. Jidda Al-Madina. Ketyapmiz do'stlar. Mana birta, ikkita dvorniyni ko'rishinglar mumkin. Atak aholi juda ila kam do'stlar.
Belki biz sentralni joyga nima qilmagandirmiz. Gap yo'q, davom etamiz yo'lda aka. Bitta skuter meni yanchitdi. Bu yerda Abdulaziz Hospital degan nima bor ekan? Banisa mendi. Banisa bor ekan. Boshlaman baro. En köp dostlar Arabistan'a göre adı yanmışız. Toyota Corolla yakın mısın? Ha ki? Toyota yakın. Yine Toyota yine. Ha ki? Ama joyda Toyota. Ama Toyota. Sıkkı çıdamlı şekilde de Toyota. Hamas Toyota yakın ya. Hakikaten ha. Bak bak. 80 faizler Toyota mı? Altanem. Masjid Mina Arafat. Kazanırlar yan zor ya, mana şu maşallah. Akalar, hop. Davom etyapti. İhramlarda kiyip mehmonxonadan çıktık, miqotga keldik dostlar. Şu yerde iki rakat namaz okuyumuz eken, chiroyli qilib o'qib o'rganimizdan keyin ihromga kiramiz eken dostlar. Yo'lda kelayotganda tahorat buzilib qolish holatlari chi Mahmudjon deganlarga tahoratlar buzilsa hiç narsa qilmaydi. Shu yerga kelasizlar, tahoratni yangilaysizlar, faqat ihromda ehtiyot qilasizlar. Polga, suvga, har xil narsalarga tegib qolmasligi uchun dursa, imkon qadar toza yurishga harakat qilasizlar ekan. 50 boshimiz aytish bo'yicha. Bu yerda mana har xil sovg'alar bor. Shuna chiqishlar, sumkachalar bor, ko'rib turganlaringizdek, tapchiklar bor. Polni. Hammasi mana paypoqlar ham bor ekan hojayalarimizga. Xullas do'stlar, mana. Endi inshaalloh shu yerga kirib masjidda namoz o'qib chiqaman. Hozir bu yer ichkariga kirishga nimasi yo'q. Nima deydi? Ruxsat yo'q videoga olish ekan. Chiqqandan keyin yana bir video qilaman. Hurmatli vatandoshlar, ko'rib turganlaringizdek, miqotdamiz. Hamma shu yerga umra badalini topshirish uchun 2 rakat Oysha onamiz haqqiga duo qilindi, namoz o'qilib 2 rakat o'sha niyat qilinib otam uchun umra badalini qilish niyat qildim deb shu yerdan uja boshlandi do'stlar. Shu yerdan ihromga hamma kirildi. Bundan buyog'iga endi qorakamizni aytishiga ko'ra birovda turtish, birovda so'kish, birovda g'ibat qilish, daje endi turtib qo'yib birovga xullas azor bersa ham daje ihromdan chiqib qolar ekan. Shuning uchun imkon qadar o'zingizlar ehtiyot qilasizlar ekan. Ihromni chiqishdan borib o'sha umra badalini bajarguncha imkon qadar o'zingizlar ehtiyot qilasizlar ekan hurmatli do'stlar. Oshda lichni harakat kelyapman. Qattiq gapirib qo'ysalar ham tamom ihromdan chiqib qolasizlar ekan. Hozir xudo xolasa bu yerdan chiqdik, Ka'baga boramiz. Ka'baning atrofini 7 marta aylanib bu yog'ini xudo xolasa sizlarga ko'rsataman shu yerda. Kelar mana. Lag bosib qo'yishdan chiqmasin. Do'stlarimizga jo'natamiz. Umra badalni qilgan, qilmoqchi bo'lgan ziyoratchilarimiz bilan keldik. Mana xudo xolasa Miqot masjididan Oysha onamiz nomiga atab qurilgan ekan Miqot masjidi do'stlar. Mana biz qatori shuncha odam keldi. Hozir xudo xolasa Ka'bani ichiga kiramiz. Chiroyli qilib sizlarga yana imkon bo'lsa qanday qilib amal bajarishlarni hammasini ko'rsatamiz xudo xolasa. Hurmatli vatandoshlar, Miqot masjidida 2 rakat namozimizni o'qidik do'stlar. Mana keldik xudo xolasa Ka'baga. Hozir Ka'bani ichiga labbaykan aytib kirib ketamiz do'stlar. Aqso Travel obunachilari, Aqso Travel ziyorat qilmoqchi bo'lganlar yordam qiladi sizlarga. Xudo xolasa mana sizlarga Ka'bamizning tashqi ko'rinishi, ichlariga ham hozir kiraman. Imkon qadar qanaqa amallar bajariladi hammasini ko'rsatamiz do'stlar. Orada 50 boshimiz uchratib qolsak, ichkarida kutib turibdi. 50 boshiga ham bir qator aytaman. Hurmatli vatandoshlar, Ka'bani 7 marta tavof qilgandan keyin aylangandan keyin atrofida 2 rakat namoz o'qiladi hamda Safo va Marvani o'rtasida yo'lga borib kelish amali bajariladi. Ko'rib turgan bo'lsanglar do'stlar, hozir biz Safoga qarab ketyapmiz. Bu orqa tomonimizda Marva bor do'stlar. Mahmudjon uni yashil chiroq nima deganlarga, yashil chiroqda payg'ambarimiz aytgan ekan, xuddi shu yashil chiroqni tagidan o'tayotganda hamma yugurib o'tishi sunnat deb aytgan ekan. Sababini to'g'risi to'liq bilmayman. Internet qarasizlar do'stlar, bemalol topasizlar bo'ladi. 50 boshimiz hali to'liq aytib ulgurgani yo'q. Xudo xolasa agar aytib bersa, uni ham chiroyli qilib qo'yib beraman do'stlar. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mana hozir bir marta boramiz Marvadan Safoga, qaytishimiz ikkinchi marta do'stlar, Safodan Marvaga, uchinchi marta Marvadan Safoga, to'rtinchi marta Safodan Marvaga, xuddi shu tarzda
7 marta do'stlar. 7 marta borib kelasizlar ekan. Ya'ni bir borishingiz bir bo'ladi, ikkinchisi 2 bo'ladi, 3, 4 bo'ladi, 5 bo'ladi. Va ko'pchilikda savol tug'ilishi mumkin. Meni ota-onam uka o'zi yura olmaydi yoki yura olsa ham quvvatdan qolgan deydigan birodarlarimizga Allohning uyida mana bunaqangi do'stlar sharoitlar yaratib qo'ygan, ko'rgan bo'lsanglar. Kimdir ko'rgan, kimdir ko'rmagan do'stlar mana. Sharoitlar yaratib qo'ygan uni hojona hojatolarimiz bo'lmi shunaqangi aravachalarda o'zini maxsus ishchi guruhi bor, ular olib borib yurishadi yoki o'zingiz olib borsangiz ham bo'laveradi do'stlar. Mana yo'q, ishchi guruh kerak emas, men o'zim olib yurmoqchiman, otam, onam deydigan birodarlarimizga akalar karaskanikida deb bir 20 rublga sotib olsanglar, o'sha xizmatiga 20 rubl berasizlar yoki men bu yerda o'zim amalimni qilaman, bu yerda ota-onam birortasi olib yursin deydiganlarga ishchi guruhlar ashu 7 marta oborib olib kelishiga ota yoki onangiz do'stlar 150 nimadan olishadi? Realdan olishadi. 150 realga deb bir 50 dollar atrofida do'stlar. Mana kamimiz mana. Mana bola masalan o'zini otasini olib ketyapti ekan. Mana ishchi guruh mana sariq kepka, sariq kiyim kiyib olgan ishchi guruh bo'ladi do'stlar. Xuddi shunaqa. O'sha 7 marta borib kelgandan keyin xudo xolasa do'stlar, yana namoz o'qiladi. Kelgan erkak kishilarimiz, ayol kishilarimiz to'g'ri sartaroshxonaga yokida ehromdan chiqqan odamga ayollarimiz qaychida do'stlar qirqtirib qo'yatgan erkaklarimiz sartaroshga borib xolasa nisiy qilib oldirib yuboradi yoki da o'sha boshining boshiga pulni boshiga ustara yoki da mashinka tekizishi kerak ekan do'stlar. Agar u ishni qilmasa bo'lmaydi ekan. Faqat chalg'imasdan do'stlar boshqa joyga bormasdan turib iloji boricha sochilarni oldiringlar, sababi o'shandan keyin o'sha ehromdan chiqasizlar. Ehromga kirgandan keyin o'ta ehtiyotkor bo'lish kerak deb ko'pchilik aytadi, ko'pchilik biladi do'stlar. Mana do'stlar, bu Safo. Safo tog'i o'rtoqlar, bu tomonda Marvar tog'i bor. Ikkalasining o'rtasi 800 metrdan. 800 metr borasiz, 800 metr qaytasiz. 800 metr borasiz, 800 metr qaytasiz. Jami 5 kilometr 600 metr yurasiz ekan do'stlar. Shunaqa gaplar, davom etamiz. Xudo xolasa chiqib sartaroshxonalarda imkon qadar ko'rsatishga harakat qilaman. Rahmat, foydali bo'layotgan bo'lsa like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Hurmatli do'stlar, 7 marta uje borib keldik Safo bilan Marvaning orasida. O'sha yashil chiroqlarni tayiga yetganda erkak kishilarimiz albatta yuguramiz, yugurdik mana. Xudo xolasa sekingina endi sartaroshga qarab yo'l olyapmiz. Sartaroshda sochlarni oldiramiz. Endi agar kal bo'lsanglar, oldin umrani qilib qirdirib olgan bo'lsanglar, o'sha mashinkani tekizib qo'ysa, shuni o'zi o'tiradigan va ehromdan do'stlar nima qilamiz? Chiqamiz. Ehromdan chiqqandan keyin kelib bemalol Ka'batullohni atrofida aylanib, yashin namozlarini o'qisanglar bo'laveradi do'stlar. Xullas shunaqa tarzda umra amali bajariladi. Endi kamchiliklar bor, xatoliklar bor ora-ora do'stlar, do'stlar. Ularga uzr so'rayman. Endi men ham birinchi marta kelishim, imkon qadar sizlarga ma'lumot bergim kelyapti xolos. O'zlari ehtiyot qilaverasizlar akalar, hozir ko'chaga chiqaman. Agar sartaroshlar bo'lsa, sartaroshxonaga ham boramiz. Endi uni ko'rsatmay qo'raman akalar. Endi ayol kishilar bor, bu yerda hammasi erkak kishilar. Shuning uchun video manfaatli va foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like klassni bosib qo'yamiz aka. Sababi boshqalarga ham tarqatish kerak. Rahmat. Umra ziyoratini amalga oshirmoqchi bo'lsanglar, Aqso Travel sizlarga yordam beradi. Ukamiz Qudratulloh boshingizda sizlarga nomerini qo'yib beraman, bemalol murojaat qilasiz. Rahmat. Barcha birodarlarimizga yetkazsin.